Assalomu alaykum, aziz do'stlar, aziz obunachilar, kanalimiz obunachilari. Videolar qo'ymaganimizga ancha bo'ldi. Mana, Arzon savdo kanaliga xush kelibsizlar. Kanalda yangi o'rtoqlar bittadan layk bosib yuboramiz. Biz sizlarga eng yaxshi narsalarni tavsiya qilamiz. Hozir sochiqlar ko'ryapsizlar. Bu sochiqdan ko'rib hayron bo'lmanglar. Donali sochiq emas, bu kiloli sochiq. Sizlar uchun eng yaxshi narxlarni tayyorlab qo'yganmiz. Xo'sh, o'rtoqlar, hozir bitta eksport variant bor. HB sochiq bor, ichki bozordagi, eksportda tashqari o'sha davlatlarga chiqarilgan sochiqlardan. Ichki bozordagi va O'zbekistonda ishlab chiqarilgan Vildor HB. O'shalarni ko'rsatamiz. Undan tashqari qo'l sochiqlarimiz bor. Qo'l sochig'i, yuz sochig'i, банный, sauna sochiqlar bor. O'shalarni narxlari bilan sizlar tanishtirib o'tamiz. Kimga kiloli sochiq kerak bo'lsa, o'rtoqlar, ekranda nomerlar qo'yamiz. Albatta aloqaga chiqinglar. Telegram kanalimiz bor. Biz sizlarga yetkazib beramiz chiroyli holatda. Hamma narsalarni tushuntirib, batafsil beramiz, o'rtoqlar. Bo'lmasam biz hozir birinchi o'rinda gapni cho'zmasdan, eksport sochiqlarimiz bor. 1 kilosi 52 ming so'mdan bo'ladi. Mana shu arqamda turgan shular, bu O'zbekistonda ichiga chiqarilgan villur sochiqlar arqamizdan turibdi. Mana ularimiz eksport varianti. Eksport deganda, misol, boshqa davlatlarga chiqarilgan sochiqlarda aytiladi. O'zi Barkas firmasiniki, lekin mana firma o'zgarib chiqaveradi. Sababi Barkas firmaga mana shu firma o'zi заказ beradi. Menga mana shuni o'zgartirib ber deydi. Shu Barkas firmasi o'ziga qarab turib o'zgartirib beraveradi. Qaysi firma bo'lsa. Bo'lmasam, o'rtoqlar, biz sizlarga hozir aniq-taniq ma'lumotlar beramiz. Xo'sh, bo'lmasam eksport sochiqlarimiz. Eksport sochiqlarimizni qaranglar, o'rtoqlar. Hozir mana ish jarayonidamiz. Rosa ish qizigan. Hozir yukimiz kelgan. Ko'ryapsizlar, mana aka singillarimiz ishlashyapti. Hozir buni порядка qilib, chiroyli qilib solinyapti hammasi. Endi bu holat, qaranglar, bu yerda сортировочный центр imiz. Biz bu narsani o'zimiz ofisga olib borib, o'sha yerdan chiqaramiz. Sababi bu yerda ish bo'ladi, boshqa bo'ladi. Bu yerga to'g'ridan to'g'ri odam kelmaydi. O'shaning uchun aloqaga chiqsalaring, albatta ma'lumotlarni anig'ini beramiz. Endi bular orqaga mashina bor, ehtiyot emas. Mana shu holatda bo'ladi. Endi bu holat tugagandan keyin mana buni hozir mana sochini ko'ryapsizlar. Har xil rangidan qilib teriladi. Buni albatta tanlanmaydi. Keyin buni chiroyli qilib skochlanadi, bunday qilib. Skochlab turib, mana taroziga qo'yib, mana shunday qilib tortilib, yoki kilosi yoziladi, mana necha kilo bo'lsa. Necha kilo yozilgandan keyin o'sha kiloni olasiz. Xo'sh, endi men sizlarga narxini aytib tushuntiraman. Eksport variantlarimizni 1 kilosi 52 ming so'mdan bo'ladi. Ichiga банный sochig'i, yuz sochiq, sauna sochiq, qo'l sochiq kiradi. Hammasidan bor. Mana shunaqangi assortiment bo'ladi. Bitta olganingizda sotgani ham qiynalmaysiz. Misol, o'rtacha mana shu qopingiz 1 million 200, 1 million 300 ga tushadigan bo'lsa, menga hammasini aralash qilib bering deyotmaysiz, o'zi sizga tayyor holatda bo'ladi. Bu qop narxi, o'rtoqlar. Endi men sizlarga, xo'sh, hozir mana shu sochiqlarimizni bir donasi necha puldan tushishini men sizlarga aytaman. Bitta-bitta olib turib, mana shu yerga qo'yib ko'ramiz kilosini. И o'sha yerda yuz sochig'imiz, qo'l sochig'imiz, банный sochig'imiz, sauna sochig'imiz necha puldan tushyapti. Hozir sauna sochiq kelgan bo'lsa bo'ldi, ko'rsatamiz. Sardorbek, sauna sochiq bormidi? O'rtoqlar, hozir mana bitta-bitta qilib yig'yapmiz. Saunasini olib keldim. Bitta chiroyli mana yuz sochiq oldim. Xo'sh, hozir hammasini bir donasi necha puldan tushyap turganini ko'rsatamiz. Xo'sh, bu qo'l sochiqchamiz. Qo'l sochiqda qaranglar qanaqangi bo'ladi. O'zbekistonda ichiga mana qangi ilmoqli qilib qilinmaydi. Asosan ko'pida mana shunaqangi ilib qo'yadigan bo'ladi qo'l sochiqcha. Xo'sh, endi банный, bir dona банный sochiq oldi. Банный sochiqlarimizni o'zi упаковка qilib qo'yishibdi. Hozir bir dona mana shu bir пачка oldik. Biz ham buni qo'yib beramiz. Xo'sh. Qaranglar, o'rtoqlar. Yuz sochig'i, qo'l sochig'imizdan boshlaymiz. Kilosi 52 ming so'mdan olamiz. 52 ming so'mdan kilosi. Qo'l sochig'imiz mana 3 ming so'mga tushyapti. Agar buni ko'p olsangiz yanada arzon tushadi. Ko'p bo'lsa, chunki ichida ichi yupqarog'i bo'ladi, ichi qalinrog'i. Bu qalinroq ekan, mana полоса larni ham ko'ringlar. Juda chiroyli narsa. 30 ga 50 bo'ladi. И juda baquvvat. Ilmoqlari bor. 3 ming so'mdanga tushyapti mana shu. 3 ming so'm. Endi bir dona yuz sochig'imiz. Yuz sochig'ini sifati juda yaxshi. Ko'rinyaptimi tini? Mana shuni ham ko'rsatib o'tamiz. Necha puldanga tushadi? O'zlaring ko'rib hayron qolaverasizlar. 8000 so'mga, mana 8000 so'mga 100 sochiq tushyapti. 100 sochiq 8000 so'mdanga tushadi. Bu вообще нереальный narx. Xo'sh, ko'rdilaring. 3000 so'm, 8000 so'm 100 sochiq. Endi банный sochiqqa kelsak, xo'sh, банный sochig'imiz mana bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta, oltita bir pachkada. Qaranglar, bir donasini ochib ko'rsataveray. Bittasini nimasi man bo'laveradi, bittasini olib ko'rsataveraylik. Hammasini qo'ygandan ko'ra aniqroq bo'ladi. Банный sochig'imiz. Mana ko'ryapsizlar, махровый, o'rtoqlar, bu вообще tiniq банный sochiq. Boshqa davlatlarga chiqqani uchun mana etiketkalari ham har xil bo'ladi. Mana чистый хлопок deyapti. Toza paxta, mana полотенце O'zbekistonda chiqarilgan mana. O'zbekiston deyilyapti. Barkas firmasidan bu. Просто mana shu firmalar o'zlari заказ beradi, o'shanga qarab etiketkasini urib berishadi. Банный sochig'imizni размер i 70 ga 140 bo'ladi. Xo'sh, endi bunimiz necha puldanga tushadi ekan? Qani, bir ko'rsatamiz. 52 ming so'mlik sochiqlarimizni ko'rsatyapmiz sizlarga. 19 ming so'mga банный sochiq. Bozordan 19 ming so'mga siz, mana bozordan 19 ming so'mga siz 100 sochiq olasiz. Mana shu 100 sochiqni 19 ming, 20 mingga olasiz. Bizdan olsangiz, mana shu банный sochiqni olasiz. Банный sochiqni 19 ming so'mga olasiz. O'rtacha qalin yupqasi bo'lib, shuni aralash bo'lib, 19 ming so'm, 20 ming so'm atrofida tushadi. Bu juda zo'r narx, maza qilib foydalansa bo'ladi. Xo'sh, endi sizlarga mana sauna sochig'imiz bor. Hozir mana shu rangini topdim. Вообще katta, mana 1 ga 1,5 bo'ladi. Mana yonlarida попик ligi bor. Buni вафельный lari bo'ladi, har xillaridan chiqadi. Mana 1 ga 1,5 sochiq kattaligi. Bu ham albatta boshqa o'sha davlatlarga chiqqan, Rossiyaga, Estoniyaga, Bolgariya, o'sha tomonlarga chiqqan sochiqlar bular. Toza HB, bilasizlar, u tomon bunaqangi sintetika, boshqa narsa ishlatmaydi. Eng zo'r narsalarni ishlatishadi. Sauna sochiq, o'rtoqlar, 1 ga 1,5 sochiq 36 ming so'mga tushyapti. 36 ming so'mga pachka narxida ham ololmaysizlar sauna sochiqni. Банный sochiqni narxidan ham arzon bo'lyapti. Bozorda банный sochiqlarni, vellurlarni 55 mingdan sotishyapti ekan bir donasini. Bizda nechi pul bor, bilmaysan? Hozir aytamiz, hozir aytamiz. Sauna sochig'imiz 36 ming so'mga tushyapti. Tasavvur qilinglar, оптом narxidan ham arzon. Xo'sh, bu ko'rsatgan sochiqlarimiz mana eksport sochiq bo'ldi hozirgisi. Endi biz sizlarga ichki bozorda vellur sochig'i bilan HB sochiqlarni ko'rsatamiz. Narxlarni hozir aytib o'tamiz. Kimga mana shunaqangi 52 ming so'mdan 1 kilosi eksport variantlar kerak bo'lsa, arzon narxlarda aloqaga chiqaverasizlar. Ichi toza, birinchi sort, teshik, peshik, yirtiq, chirtiq, boshqa narsasi yo'q. Mana shu yerda любой sini ochib ko'raverasiz. Agar mabodo, mana video davomida aytib ketaman, ichidan bir dona брак chiqsa, qaytib olamiz, qaytib olmaymiz. O'sha sochiqni sizga подарка qilamiz. O'sha sochiqni pulini sizga tashlab beramiz. Undan xijolatchilik yo'q. Biz obunachilarimiz bilashadi, biz bilan qanday ishlashni. Xo'sh, endi billur sochiqni 100 sochig'i bilan банный sochig'i kerak, a? Hozir aytib qarab ko'ring. Xo'sh, hozir HB sochig'imiz bilan vellur sochig'i olib keldim. Mana vellur sochig'ida hozir buni ham ochib, narxini aniq qilib, tiniq qilib ko'rsatib beraman. Bunimizni narxi boshqa, o'rtoqlar. Bunimizni narxi boshqa. Buni uni граммаж ini hozir mana ko'rib hayron qolasiz. Bu necha граммаж? Xo'sh, 520 граммаж ekan, a? 520 граммаж mana shu chiqyapti. Buni 600 ligi ham bor. Bu 520 lik ekan. Bu sochiq вообще qalin sochiq. Buni gulini ko'ryapsizlarmi qanaqangi? Bu o'zimizni O'zbekistonda ichki bozorga chiqqan. Mana yonlarida gullari bor, juda chiroyli. Omon shunaqangi yoqimtoy, buni ishlataverib tugatalmaydigan sochiq. Bu aniq bu. Hozir buni 100 sochig'i, банный sochig'i. Bunisi sal yengilroq bo'lsa kerak, ha? Ha, bu sal yengilroq ekan. Mana bunisini ham ko'rsatamiz hozir. 22 chiqdi bu. 42 chiqdi. 42 gramm chiqdi bu. Bunisi 52 gramm, ha, shu narsa. Xo'sh, endi buni hozir mana xuddi shu sochiqda yuzi ham bor ekan mana. Faqat пар bo'lmaydi bizda, редкий случай chiqib qoladi. Endi o'rtoqlar, biz sizlarga mana HB sochiqni ko'rsatamiz. Mana HB sochig'imizni 1 kilosi 65 ming so'mdan bo'ladi. 1 kilosi 65 ming so'm. Lekin narx вообще bomba. Ichida Dubay sochiqlar ham chiqadi, boshqa Gavana sochiqlar bor, 600 grammlik sochiqlar bor. Bozorda 45 ming, 42 ming, 43 ming sotiladigan sochiqlar bizda ancha narx arzon chiqadi. Xo'sh, 65 ming so'mdan uramiz. Qaranglar, mana 500 grammajli, 520 gramm chiqdi mana shu sochiq. 34 ming so'm. Bu sochiqni bozorda оптом пачка narxida olaman desangiz, 40 mingda tepasida olasiz. Aniq 40 ming so'mda tepasida. Bizdan olsangiz, 34 ming so'mga tushadi bir donasi. Endi mana sal yuqorog'i bor. Xuddi shu narsani mana 65 ming so'mga HB sochiq, eksport emas, O'zbekiston ichiga ishlab chiqarilgan sochiqlar ko'rsatyapman. 27 ming so'm. Hozir bozorda rosa xilviragan eng arzon sochiq ham 29 500 so'm bo'lishi kerak, adashmasam. Buni qaranglar, sochiqni kattaligini, 70 ga bir o'q, yonlarida попик lari bor. Yana bitta narsani ham ko'rsatay, mana yonida mana "Barkas Tekstil" deb yozilgan mana. 27 ming so'mdan tushyapti. 27 ming so'm. Xo'sh, endi buni 100 sochig'i mana u yerda. 100 sochiq, bu ham mana qimmati, grammaji og'irinikida bu. Grammaji og'iriniki bu ham. Buni ham grammaji anchagina chiqadi. Mana 100 sochig'i. Вообще qalin, omon olgan odam, ishonaveringlar, mazza qiladi. 14 ming so'mga tushyapti. Bozorda 100 sochiqda haligi rosa xilviraganlar bor, o'shalarni ana olasiz 14 ming so'mdan. Bular 20 mingda tepasida bo'lishi aniq bu, chunki ancha qalin. Keyin undan tashqari yaxshigina baquvvat sochiq bu. Grammi ham og'ir. Endi hozir mana sal boshqacharog'ini olib keldik. Mana barkasi o'ziniki. Bunimiz nechi pulga tushyapti? 13 ming so'mga tushyapti. Endi sizga mana ikkalasini bitta qopda chiqib qolsa, 29 ming so'mga tushadi. Shunda 14,5 mingga tushadimi? 14,5 ming so'mga tushib qoladi. Juda arzon tushadi. Mana uni ham ichida aralash bo'ladi. Ikkalasini bunday qo'shganingizda bozordan bitta банный sochiq, bitta 100 sochiqda puliga ikkita банный sochiq olasiz. Yana bala 100 sochiq borki, bitta 100 sochiq, bitta банный sochiq. Masalan, mana 100 bo'lsa, mana банный bo'lsa, bozorda hozir 70 ming, 75 ming shunaqangi, 65 mingmi narxlar. Eng o'sha оптом ga olaman deganingizda, оптом ga donaga aytganim yo'q. Bizda o'shani puliga mana 65 ming bo'lyaptimi bu? Ha, 60 ming bo'lyapti. Mana narxi. 60 ming so'mga ikkita банный sochiq olyapsiz. 30 ming so'mdan to'g'ri kelyapti. Narxi zo'rmi? Bor? Bo'ldi. Bu 1 kilosi 65 ming so'mlik vellur HB sochig'imiz bo'ldi. Bu hozir mana ko'rsatib o'tdik. Aniq ma'lumotlar berib qo'yapman, chunki savol ko'payib ketyapti-da, o'shaning uchun. Endi, o'rtoqlar, vellur sochig'imiz bor. Bu ham ichki bozor, brend sochiq bu. Bu sochiqlar juda zo'r sochiq, mana ko'ryapsizlar. Lacoste bu, Lacoste mana. Bu vellurga HB. Mana buni tomoni HB bo'lsa, mana bu tomoni vellur. O'zi tovlanib bilinib turadi o'zini. Lacoste. Ko'rinyapti? Bori bozorda nechi pul shular? Pastki narx 20 atrofi bo'lsa kerak. Donaga 25 ming 25 sotilyapti. Men o'zim ko'rdim, 25 ming so'mga shu dona sotilyapti. Aniq. Ishonmasangiz, bir qiziqib ko'ravering boshqa joylardan. Bizda bu sochiqlarni 1 kilosi 75 ming so'm. Endi объём olaman, menga ko'p kerak mana shu 75 ming so'mlik sochiqdan desalaring, endi mayli, o'sha irimiga oz boz o'tib beriladi. Nima desa o'tib beraveradi. Xo'sh, bunisini mana 75 ming bo'lsa, 15 ming so'mga to'g'ri kelyapti, bormi? 5 ming arzon pastki narxi. 5 ming arzon пачка narxidan bo'lyapti. Agar odam объём olaman, donalikka bilinmashi mumkin, lekin donalikka нормально bilinib qoladi. Agar bu narsani bizdan olib turib 20 ming sotishsa ham, bozordan 5 ming arzon sotishgan bo'ladi. To'g'rimi? 15 ming so'mga tushyapti. Bozordan 15 ming so'mga bunaqa brend sochiq ololmaysizlar. Mana bunaqasi o'ngini qilib olay. Brend sochiq ololmaysizlar. 15 ming so'mga bunaqangi sochig'i yo'q. Vellurga HB, eslaringda qolsin. Narx zo'r. Endi vellur sochig'imiz bor. Yana bitta, buni ham bitta ko'rsatib o'tamiz. Buni ham grammi anchagina og'ir. Buni yengili ham bor. Buni yengili ham bor, lekin bu ancha qalinini ko'rsatyapman hozir. Mana. Bu вообще qalin ekanda. Mana bir tomoni HB, bir tomoni vellur. Abdulbori, bu. Grammi ham нормальный, og'irgina ekan bu. Sardorbek, shuni yupqarog'i ham bormi? Bir dona. Buni grammini ko'raylikchi. 448, 480 grammli bo'ladi. 480 gramm ekan. Mana sochiqni o'zi. Endi bu sochiq, qaranglar, 75 ming so'mdan bo'lsa, 36 ming so'mga to'g'ri kelyapti. 36 ming so'm bir donasi. Endi bunga hozir bitta sal yupqarog'i bor, unisini ham ko'rsatamiz boshqa nimada. Uniki bundan ham arzon tushadi. Shu 30 ming atrofida tushadi. Плюс минус. Hamma sochiqlarimiz bozordagi оптом narxidan ham ancha arzon bo'ladi. Mana hozir упаковка lash jarayonlari, bularni упаковка larni tayyor qilib biz o'zimiz olib ketamiz. Chiqarib yuborishadi bizga упаковочный центр imiz. Ko'p kishi so'rab turib, mana shu joyga olib kelinglar deyishyapti. Bu joyga ish bo'ladi, boshqa bo'ladi, begona odam kelmaydi. Ha, bunisi mana xuddi shu sochiqda mana vellurga ХБ. Mana 70 ga 1.40. Albatta firma Barkas. Bunimiz hozir ko'rsatamiz, necha bildingga to'g'ri keladi. 30 ming so'm. Endi bori bizda bitta qopni ichida faqat mana bunaqa bo'lmaydi-ku. Ha? Aralash Bu ham aralash bo'ladi, to'g'rimi? Endi ikkalasini bitta qilamiz. 66 ming so'm. 33 mingga to'g'ri kelyapti. Endi biz ham klientlarni o'ylab turib, ko'proq qalini tiqilmaydi, aralash qilib solinadi iloji boricha. O'shanda 31, 32 ming atrofiga tushaveradi mana sochig'i. Sababi mana undan sal aralash qilib solinsa, buni fasoni ko'p-ku. Misol, faqat bundan olmaydi. O'sha tomoni ham bor. Xullas, vellur sochig'imiz 75 mingdan 1 kilosini olganingizda ham mana yuz sochiqlari 14 ming, 15 mingga tushadi. Банный sochig'i, mana ikkita банный sochig'i, xullas, 32 ming, 31 ming atrofiga aylanadi. Buni sochiq ancha qalin, buni ko'rsangiz ham bilasiz, agar ishlatganlar bilishadi. Bunisi nechidir grammga shu farq qiladi xolos. Mana 30 ming so'm. Yana ko'rsatamiz. 36 ming so'm. Вообще bepul. Ha? Просто olib foydalansa, donaga sotishsa, misol, 45 ming sotishsa, ha? Buni ham, buni ham foydasi zo'r. Bir donasidan yaxshigina yaxshigina foyda qilaveradi. Xo'sh, o'rtoqlar, aytib o'tdik, yana qaytaramiz. Ha, vellur sochiqlarimizni 1 kilosi ichki bozor 75 ming so'm. ХБ sochiqlarimizni 1 kilosi 65 ming so'mdan, вообще qalin, ko'rdilaring. Bundan ham qalinlar chiqadi. Ichida Dubay sochiqlar ham bor, ko'p kishi biladi. Eksport variant sochiqlarimiz bor. Банный, sauna, yuz sochiq va qo'l sochiqlarimiz bor. Bularimizni narxi 1 kilosi 52 ming so'mdan aksiya bo'lyapti. Olib foydalanib qolinglar. Объем oluvchilar bemalol chiqinglar, yetkazib beramiz chiroyli qilib. Mana yangi mana qo'l sochiqlarimiz kelgan. Qo'l sochiqlarimiz bor, банный sochiqlarimiz bor. Mana orqada bitta ko'rsatib yuborasiz, Abdulboriy. Упаковка holatlari, mana ichiga albatta gulini gulga qilib, mana shunaqa chiroyli qilib, har xil ranglardan qilib, aralashtirib, chiroyli chiroyli qilib chiqarib beramiz. Hamma viloyatlarga доставка miz bor. Undan tashqari Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston shaharlarga ham yetkazib beryapmiz. Bu tomonimiz mana qo'l sochiq, банный sochiq, vellur sochiqlarni bir ko'rsatib bering, Abdulboriy, mana. 75 ming so'mlik vellur sochiqlarimiz, mana gullar, o'rtoqlar, ko'ryapsizlarmi? Bu gul juda har xil chiqadi. Mana shu yerda hozir mana shu qopni bitta qo'yib hisoblab ko'rsak, uzoq 31 ming, 32 ming atrofida tushadi bir donasi. Xullas, olib foydalangan zo'r narsa, mana ko'ringlar. Maza qilib ham qopni ham juda kichkina, katta qilmaganmiz. Sababi kichkinaroq qop ikki qator qilingan. Чтобы olgan odam hali summa katta bo'lib ketmaydi, bir qop olganingizda yaxshi yaxshi narx chiqaveradi. Xo'sh, Abdulboriy, manimcha barcha tugatdik. Покрывал mi? Покрывал lar ham chiqib qoladi, mana shunaqangi. Mana shunaqangi. Mana shu покрывал ni ko'rsatib bering, Abdulboriy. Mana shunaqa покрывал lar ham chiqib qoladi, mana ko'ring, ikki kishida. Bir-bir chiqib qoladi, bu ham o'sha aytib o'tdik, 52 ming so'mlik narxida bo'ladi. Maza qilib olib foydalansanglar bo'ladi. Mana, rahmat. Xo'sh. Mana bu mana sauna sochiq ozroq chiqar ekan. Bag'da mana ХБ sochiqlarni bitta ko'rsatib yuboraylik. Склад larni ham bitta ko'rib olishsin. Bag'a mana ХБ sochiqlar bor, oyog'i bilan kirmasdan. Bo'ldi. Mayli, nima? Bu ketdi. Bo'lmasam. Abdi bor ekan, yana bir sochig'imiz bor edi, o'shani ham ko'rsatib qo'yaylik. Mana yerda keyin mana oq sochig'imiz bor mana yerda. Nima, kichkina sochiqcha, mana 30 ga 50 ga 30 oq sochiqcha bor. Kim olaman desa, aloqaga chiqaverasizlar. Bir donasi shu, bu ham shunaqa 3000, 3500, 3200 atrofida tushadi. Oq sochiqni donasi. Bu ham shu 52 minglikni nimasidan. Faqat bu yerda oz qolgan. Hammasi bir xil rang, bir xil gul, o'rtoqlar. Bunday olib, birorta narsaga ishlatgani zo'r. Xo'sh. Bo'ldi, bo'lmasam shu hozircha, o'rtoqlar, bo'lmasam hammaga rahmat, sog' bo'linglar. Yangiliklarni xudo xohlasa qilib boryapmiz. Mana bu yerda sochig'imiz bor, bu yerda sochig'imiz bor. Hamma joyda sochiqlar, bemalol ko'rib, zakazlar beraverasizlar. Ekranda Telegram kanalimizni qo'yib qo'yamiz, Telegram nomerimizni qo'yib qo'yamiz. Aloqaga chiqinglar. 12 ta viloyatlarga доставка bor. Arzon qilib, chiroyli qilib yetkazib beramiz. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar. Xudo xohlasa ishimizni boshlaymiz. Bundan buyog'iga kuchliroq harakat qilamiz. Yangiliklarni guvillatyapmiz. Telegramga o'tinglar albatta. Arzon savdo, sabachka arzon savdo, tagiga chiziqcha qilib 11 qilsalaring chiqadi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.